Mana o'g'lim, belimiz og'rimasdan bemaqsad ashuncha kredit oldik. Endi xudo xohlasa bularni belimiz og'rib to'laymizda. Dada, shuncha pulimiz bor, bitta hamda biznes qilaylik. To'g'ri aytasan, odamni puli ko'p bo'lsa ham dug'iga o'tirib qolar ekan. Давай erta tovuq bozorga chiqamiz. Tovuq olib tovuq sotamiz. Dada, to'g'ri aytasiz. Tovuq bozor ham yaxshi ideya. Ideyani qo'yib qo'y joyiga. Mana nechi pul yerdan qaytib kelgan tovug'ing? 150 ming, tog'a. 150 ming, 150 mingga qo'yib beryapti hayvon. Tug'adi-da, tog'a bu. Tug'adimi? Hozir ko'ramiz mana. Sen nima qilyapsiz, tog'a, buni? Tovuqni masaqa bilan tug'ish tug'masligini. Va o'sha tovug'ing tug'mas ekani buning. Dada, o'ta kungi tovuq bor ekan. Sardor do'stimda dakan tuxum bor 100 dollardan. Ashuni bostirib ochilib sotaylik, ana biznes, dada. Ana biznes. Tovug'ingni katangga tiqib olgin. Voy, aylanib ketay. Mana dakan cho'jalarim katta bo'lishyapti. Bularni donasini hali 1000 dollardan sotaman. Xudo xolasa, dada. Yaxshi qaraki, men hech uxlab olay. Dada, hamma cho'jalarimizni mishig'i yeb ketdi. Nima? Qaysi mishiq? Kimni mishig'i? Boshimiz to'xtash tog'ani mishig'i. To'xtash, to'xtash. Qo'shni, voy qo'shni, anov kir mishig'ingizni yig'ishtirib oling, o'ldirib qo'yaman. Mishig'im nima qilibdi? Qo'shni, bilasiz, kredit olganman, biznes qilaman deb 100 dollardan 10 ta dakan tuxum oldim, ochib chiqadi hammasini, molga o'xshagan mishigingiz yeb ketibdi. O'ldiraman kir mishigingizni. Qo'shni, mishig'imga men aytmanmi yeb ketib? Ha, qo'shni, pulingiz bor ekan, biznes qilaman, menga aytmaysizmi? Zo'r g'oyalarim bor. G'oyangizga g'oya. Qanaqa biznes? Ha, yuring, men yoqqa, ha, men uravermasdan yuring. Ha, qo'shni, hozir nima ko'p? Mashina ko'p. Mashinani nima qilish kerak? Mashinani yuvish kerak. Mashinani yuvish uchun мойка ochish kerak. Мойка ochib qo'ying, mana biznes. Qo'shni, kallangizni ishlating. Мойка ochaman desa, manaqa apparatlarni qayerda olaman men? Qo'shni, apparatlardan hijolat olmang. O'zimni charxonli братишка lar bor. Mana nomerga shunday aloqaga chiqsangiz, мойка ngizni noldan bitirishib beradi. Apparatlar eng so'nggi rusumdagi apparatlar. Xizmatlari 2600 dollardan boshlanadi. Butun SNG bo'ladi. Eng qizig'ini aytaymi? Manaqa to'rtta boks qilasiz-u, bitta сухой tuman apparati bonus. Iflos ekansiz, qo'shni, iflos ekansiz. Nima mana shu narsani dakan cho'cha olmasimdan oldin aytmaysiz? Hali ham ketmas. Telefon qiling. O'ldirdingiz kiyimni.